Diqqat, mehr 20-20. Hamma guruhga tayyormi? Tayyor. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz. Biz hozir Denovdamiz. Mehr 2020 Denov guruhi tomonidan juda katta tadbir tashkil qilingan. Bugun bu yerda 100 ga yaqin bolalarning sunnat to'ylari bo'lib o'tadi. Keyinchalik to'ydan keyin ularni haqiqiy sunnat qilinishi ham bo'lib o'tadi. Hozir bu yerda bolalarga ajoyib tomosha, sovg'alar, juda yaxshi tadbir tashkil qilingan. Xudo xolasa birgalikda tomosha qilib borasizlar. Gelin. Ta'lim bo'yicha matematika, ingliz tili, rus tili. Bu maqsadimiz shu bolajonlarni yuqori institutlarga, oliy dargohlarga tayyorlash maqsadimiz.